Matiz avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Bundan oldingi postni qo'ygan edik. Qanaqa holatda kelganini xuddi shu ko'rinishga Xudo xolisa keltirib berdik. Podsvetkalarni boshqatdan qildik. O'sha neonoviy shlankalarda qo'yilgan podsvetkani olib tashladik. Buni svetodioddan boshqatdan qilganmiz. Oq podsvetka qildik, yarim oy qilib berishimizni so'rashdi. Derskiroq ko'rinadi, chem dumaloq turgandan. Boshqatdan bitta kraskalarni, maskaniki asvejit qilib bu taraflari o'zi nikel o'chirilmagan ekan, ustidan sepsa bu otadi. Shuning uchun o'zini holida qoldi, yomon bo'lib ketmagan ekan. Yangi optika qo'ydik, o'sha akvikasi yoki neon shlanka tutaganda bu narsa baribir ketmaydi. Polirovka qilsanglar ham 1-2 oyda yana xuddi shu ahvol bo'lib qoladi. Mana shu mashinamiz juda bir chiroyli ko'rinishga keldi. Qaramiz, yopilish choklari, bu tilviy germetika, bizda stanoy germetika yo'q. Shuning uchun biz qoradan stanoy ishlaymiz. Choklarini yopilishi. Главный boyib yetib o'tganim istoriyadan ko'rsatib o'tdim, orqa taraflari mana stikerli bo'lgan. Buni hashkor stiker ulanadi. Hech qanaqa ortiqcha pardak narsa yo'q. Imam qo'shilgan zashitkalarni qo'yib qo'yganmiz. Kimga shunaqa xizmatga kerak bo'lsa murojaat qilasizlar, Xudo xolisa ishlarni garantiya bilan bitkazib beramiz.